Assalamu alaikum akabaraka. Assalamu alaikum. Bugungi kunda Samarqand transporti da eng og'ir muammoli holatlari qayerda? Samarqand ko'chalarida avtobuslar masalasi qanday hal etilyapti? Yengil mashinada yurgan yo'lovchilarni qanday qilib avtobuslarga o'tkazamiz? Shu haqida fikringiz. 500 dan ortiq avtobuslar yo'lovchi tashish yo'nalishlarida faoliyat ko'rsatyapti. Shundan 300 ga yaqini, demak, Samarqand shahriga to'g'ri keladi. Ulardan demak 100 dan ortig'i bugungi kunda o'sha yangi zamonaviy avtobuslar harakatlanayotgan bo'lsa, qolganlari shu Isuzu rusumli avtobuslar, demak, yo'lovchilarga xizmat ko'rsatib kelyapti. Birinchi navbatda jamoat transporti uchun infrastruktura masalalarini hal qilishimiz kerak bo'ladi. Bugungi kunda viloyat hokimligi tegishli tashkilotlar bilan birgalikda, ichki ishlar yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan birgalikda aeroportdan Ibn Sino Boston Saroy ko'chalari jami, demak, bu 11 kilometrni tashkil etadi. Ushbu ko'chalarda avtobuslar uchun alohida yo'laklarni tashkil qilganmiz. Lekin bu loyihamiz amal oxirigacha yetmagan va bundan keyingi ko'chalarimizni Hazoradan o'sha Mirzo Ulug'bekka keladigan ko'chamiz, bulvar, keyinchalik Sadriddin Ayni, demak, Shabot va Ustomar Jo'raqul shu Citygacha boradigan yo'llarda ham alohida, demak, yo'laklarni tashkil qilishimiz kerak. Odamlar o'zini avtotransport vositasidan qachon voz kechadi? Qachonki agar u bilsaki, o'sha jamoat transportidan foydalanib, avtobusda o'zini ishxonasigacha, misol uchun 20 minutda boradigan bo'lsa, o'zini mashinasida 1 soatda boradigan bo'lsa, u, demak, birinchi navbatda u jamoat transportini tanlaydi. Jamoat transporti birinchidan qulay, shaffof, arzon va sifatli bo'lishi kerak. Xavfsiz bo'lishi kerak. Shu nuqtai nazardan ham bugungi kunda ana elektrobuslar bo'yicha ham juda katta bir loyihamiz amalga oshyapti. Shu joriy yilda 100 dona yangi zamonaviy elektrobuslar harakati boshlanadi Samarqand shahrida. Ularga, demak, o'sha magistral yo'nalishlarimiz tanlangan. Ushbu yo'nalishlarda ular faoliyatini boshlaydi. Gagarin ko'chasida joylashgan 4 gektarlik yer maydonida zamonaviy avtosaroy quriladi. Bu avtosaroy qurilgandan keyin o'sha yerda quvvatlantirish stansiyalari bo'ladi. Ular, demak, kun bo'yi ishlab, kechqurun kelib, ertalabgacha, demak, quvvatlantirib, yana, demak, yo'nalishlarga chiqarish o'sha avtosaroydan amalga oshiriladi. Bu avtobuslar brutto shartnomasi asosida yo'lovchilarga xizmat ko'rsatadi. Mana bugungi kunda boshqarmamizda avtomatlashtirilgan dispetcherlik xizmati tashkil etilyapti. Transport vazirligi tomonidan yaratilgan dastur asosida sherdan turib, barcha o'sha brutto bo'yicha yuradigan avtobuslar harakati to'g'ridan-to'g'ri, demak, kuzatib boriladi. Qayerda qanaqadir masala chiqadigan bo'lsa, demak, muammo bo'ladigan bo'lsa, zudlik bilan o'sha avtokorxona bilan bog'lanib, bu yerdagi dispetcherlar o'sha narsani, demak, bartaraf qilish choralarini ko'rish imkoniyati yaratiladi. Raqamlashtirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Xabarlaringiz bor, 2022 yil 1 avgustdan boshlab Samarqand shahrida, demak, jamoat transportida avtobus va tramvaylar to'liq, demak, avtomatlashtirilgan to'lov tizimiga o'tkazildi. 2023 yil 6 sentyabrda viloyat hokimining qaroriga asosan biz buni yo'lovchilarni rag'batlantirish maqsadida, demak, elektron to'lov tizimi karta bilan to'laganlar 1600 so'm, naqd pulda to'lovchilar uchun 2000 so'm qilib belgilandi. Umuman olganda, Toshkent shahrida bugungi kunda qariyb 70% ni tashkil qiladigan bo'lsa elektron to'lov tizimi. Bizda bugungi kunda bir 20% ga yaqinlashgan. Bu juda kam, albatta, lekin buni ham o'zini obyektiv, subyektiv sabablari bor. Bu bizga nima uchun shu brutto shartnomaga o'tishni, demak, tezlashtirishimiz va shuni tashkil qilishimiz kerak bo'lyapti. Sababi bu qarorda belgilandiki, yangi o'sha bosh rejaga muvofiq ishlab chiqilgan bugungi kunda bizda 43 ta yo'nalishlarimiz bor. Bular 10 tasi magistral yo'nalishlar va qolgan 33 tasi bu yetkazib beruvchi yo'nalishlardan iborat. Ushbu magistral yo'nalishlarda katta hajmli avtobuslar harakatlanadi. Bu qariyb 200 ta avtobus kerak bo'ladi. Qolgan yetkazib beruvchi yo'nalishlarimizga jami 300 ta. Bu degani 43 ta yo'nalishni yopishimiz uchun bugungi kunda 500 ta bizga yangi avtobuslar talab etiladi. Agarda shu 43 ta yo'nalishda 500 ta avtobus kunlik, demak, yo'nalishlarga chiqadigan bo'lsa, bugungi kunda yo'lovchi tashish 120-130 mingni tashkil qiladigan bo'lsa, bu jamiki 500 ta avtobus to'liq brutto asosda ishlaydigan bo'lsa, 350 ming, 380 ming ya qarib 3 barobarga oshyapti bu yo'lovchi tashish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu birinchi masala. Bir kunda. Ikkinchi masalamiz, yo'lovchilarni biz jamoat transportiga jalb qilishimiz kerak. Qanday qilib ular o'zini xohishi bilan o'zini avtotransport vositasidan voz kechib jamoat transportdan foydalanishi kerak. Birinchidan jamoat transportining ustuvorligini ta'minlash. Ikkinchidan to'lov rag'batlantirish, ya'ni
biz qaror bilan ham belgilab qo'yganmiz. Bunda nima bo'ladi? To'liq bruttoga o'tgandan keyin joriy yilda jami o'sha avtobuslar olib kelinib, yo'nalishlar qo'yilgandan keyin bu bosqichma-bosqich albatta amalga oshiriladi. Sababi xabaringiz bor, bu bizani sohamiz 100% xususiy sektorga berilgan. Bugungi kunda 240 ta bekat mavjud bo'lsa Samarqand shahrida. Shundan demak bugungi kunda 40 tasi elektron o'sha tablolari zamonaviy o'sha LED ekranlari bilan ta'minlangan. U yoqda ham o'sha bekatni egasi manfaatdor o'sha reklama orqali o'zini tijoriy faoliyatini olib boradi va qo'shimcha demak bizda bu dispetcherlik markazi to'liq ishga tushgandan keyin o'sha bekatlarda maxsus monitorlarda odamlar onlayn to'g'ridan-to'g'ri demak o'zini avtobusini kutish va qachon kelishini bemalol to'g'ridan-to'g'ri demak kuzatish imkoniga ega bo'ladi. Ikkinchi masala to'lov masalasi bilan bog'liq. Sababi biz bilamiz, jamoat transporti bu ijtimoiy soha bo'lganligi uchun talabalar, pensionerlar hamma bu jamoat transportidan demak foydalanadi. Demak bu biz qarordan belgiladik. Agarda bu transport kartasidan foydalangan taqdirda demak birinchi avtobusga mingan odam 1600 so'm to'lasa, 1 soatning ichida keyingi avtobusga mingan yo'nalishdan foydalangan odamni to'lovi 400 so'mdan iborat bo'ladi. Samarqand shahrida yangi yo'nalishlar tarmog'i ishlab chiqarilishdan oldin 56 ta yo'nalish bo'lgan. 56 ta yo'nalishda bir-birini takrorlash holati 40% parallel yurgan. Bu nima uchun bunaqa bo'lgan? Sababi siz bilasiz, bu tadbirkorlik subyektlari demak foyda olish uchun o'zini demak bank kreditlari va hokazo tijoriy maqsadini amalga oshirish uchun ayrim ko'chalardan bozorlarni oldi, universitetni oldidan ustma-ust demak yo'nalishlar ochilgan. Lekin ayrim hududlarda aholi zich joylashmagan bo'lgan hududlarda avtobus yo'nalishi umuman tashkil qilinmagan. Shu nuqtai nazardan ham bu yangi yo'nalishimiz bilan eski yo'nalishimiz asosiy farqi bu demak matematik modellarga asosan ilmiy yondashuv qilib ekspertlar uni ishlab chiqqan bosh rejani demak barcha Samarqand shahar agglomeratsiyasi o'sha atrofi kengayishini inobatga olib ushbu yo'nalishlar 43 ta yo'nalishni bugungi kunda tashkil qilyapti. Bu barcha shu qon aortiyasiga o'xshab barcha o'sha mahalla barcha ko'chalarni bu qamrab olgan. Haqiqatan ham bugungi kunda murojaatlarimiz ko'p. Xalqimiz bu murojaatlar haqli e'tirozlar nima uchun 16-chi yo'nalish yo'q, 32-chi yo'nalishlar olib tashlangan va hokazo masalalar juda ko'p. Oldin men o'zimni mahallamdan to'g'ridan-to'g'ri Siyob bozorga borardim. Nima uchun bu noqulay, bu yangi yo'nalishingiz to'g'ridan-to'g'ri hozir bormaydi, menga o'sha eskini tiklab bering degan masalalar ko'p bo'lyapti-da. Shu nuqtai nazardan ham butun dunyoda bu tajribada bu normal holat hisoblanadi. Ya'ni bitta avtobusdan keyingi avtobusga o'tish, ya'ni peresatka deydi. O'sha peresatka qilish bu normal holat hisoblanadi. Ularga zarar bo'lmasligi uchun 1600 so'mga keyingisi 400 so'm qilib belgilandi va undan keyingilari bu 3-chi va 4-chilari bu albatta bepul bo'ladi. Bu o'zi programmada, ya'ni dasturda hammasi kiritilgan. Kartani tegizadi, o'zi avtomatik yechib oladi. Buni mijozlarimiz o'zini telefoniga bog'lab qo'yadi. O'sha telefon orqali bemalol o'zini to'lovlarini, qayerda qachon minganini hammasini tarixini demak ko'rib borish imkoniyati bor. Agar hisob-kitob qiladigan bo'lsak, o'zi shaharlarda 4 ta odamga bitta avtobus to'g'ri kelish kerak. Bugungi kunda yarimtani ham tashkil qilmayapti-da Samarqand shahrida. Shu uchun bu bosqichma-bosqich e'tibor qaratilyapti. Bugungi kunda 1000dan ortiq avtobusga ehtiyojimiz mavjud. Samarqand viloyatining o'zi, bitta viloyatning o'zi. Bugungi kunda Samarqand shahrida jamoat transportida avtobuslardan, elektrobuslardan tashqari tramvaylar ham harakatlanyapti. Nima uchun odamlar ko'pchilik yo'lovchilar tramvaylarning harakatidan norozi bo'lyapti? Ular soni kammi yoki yo'nalishlari kammi? Shaxda ham bir gapirib o'tsangiz. Tramvay bo'yicha hammaning xabari bor. Bu respublikada yagona bu Samarqand shahrida bugungi kunda faoliyat ko'rsatib boryapti. Tramvay bu demak Samarqandni bugungi tashrif qog'ozi desak ham bo'ladi. Bu tramvayni biz kelgusida buni rivojlantirishimiz kerak. Odamlarimiz, aholimiz juda bir yaxshi kayfiyatda bundan foydalanadi. Eng avvalo bu bugungi kundagi o'sha toza yoqilg'i energetikada ishlaydi. Birinchi navbatda, ikkinchidan xavfsiz va qulay bo'lganligi uchun tramvay juda qulay transport vositasi hisoblanadi. Bugungi kunda ikkita yo'nalishimiz bo'yicha bu temir yo'l vokzali Sartepo birinchi yo'nalishi va ikkinchi yo'nalishimiz temir yo'l vokzal bu Siyob bozori bo'yicha harakatlanyapti. Jami 16 km uzunlikda bularni demak temir yo'l yo'lidan foydalanadi. Tramvayni o'ziga yarasha bugungi kunda kamchiliklari ham bor albatta, yo'q emas. Biz o'sha yaqinda Vazirlar Mahkamasining 664-sonli qaror qabul qilindi. Tramvay va trolleybuslar bo'yicha
bu tramvay Samarqand shahrida bo'ladigan bo'lsa, trolleybus bu Urganch Xivada. Shu nuqtai nazardan ham bularni rivojlantirish, bularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha chora-tadbirlar, yo'l xaritalari belgilangan. Bugungi kunda tramvaylarimiz hammasi o'sha 13 ta vagon faoliyat ko'rsatib kelyapti. Kunlik qariyb 15 ming, 16 ming yaqin yo'lovchi kunida tramvaydan foydalanyapti. Ularga ham shu elektron to'lov tizimlari joriy qilingan va GPS qurilmalari ham o'rnatildi. Shu qarorga asosan va bularni demak ehtiyot qismlarini olib kelish, xarid qilish bo'yicha ham va o'shalarni yo'llarini to'g'rilash bo'yicha ham demak tegishli vazirlik idoralariga tegish topshiriqlar yo'l xaritada belgilangan. Bu ishlar demak boshlab yuborilgan. Umuman tramvayni kelgusida ham bu xorijiy ekspertlar tomonidan bu yangi yo'nalishlar 3-chi va 4-chi yo'nalishlar ishlab chiqilgan. Bu o'sha temir yo'l vokzalidan kimyogarlargacha boradigan bitta yo'nalishimiz bor va ikkinchi yo'nalishimiz bu Spitamen shoh ko'chasidan bu tomonga boradigan 4-chi yo'nalishimiz ham mavjud. Bugungi kunda o'sha TO'larni ishlab chiqish jarayonlari, hisob-kitoblari bo'lyapti. Umuman texnik iqtisodiy asoslarni ishlab chiqishimiz kerak. Bu juda qimmat proyekt. Bu ma'lumot sifatida aytishim mumkin. Shkoda bu zavodi bu Pragada ishlab chiqariladi. Buni bugungi kunda o'rtacha narxi 1 million dollardan oshiq bitta vagonni narxi. Bu vagondan tashqari umuman bu temir yo'l izlarini ham biz infrastrukturani yaratishimiz kerak. Va bugungi kunda eng katta bitta noqulayliklardan biri demak ehtiyot qismlari bilan buzilish holatlari bo'ladi. Ayrim joylarda o'sha elektr energiyada masala bo'lishi mumkin. Shamol paytida qanaqadir bir avto avariya holatlarda bular to'xtab qolishi mumkin. Bu bevosita faktorlarga bog'liq. Va yana bitta masala, ular uchun alohida yo'l berilgan, lekin o'sha yo'laklardan yengil mashinalarning kirishi natijasida ular tirbandlikka qolib ketyapti. Va hamma qatori u ham tirbandlikda turib, xalq tilida aytadigan o'sha boyagi pavorotda, ikkinchi yo'nalishimizda o'sha Gagarinlar Rudaki kesishmasida bu holatlar juda tez-tez ko'p kuzatiladi. Bu holatlar juda tirbandlikda qolib ketadi. Shu nuqtai nazardan ham bugungi kunda o'sha avtobuslar uchun alohida yo'laklar va tramvaylarni yo'laklariga foto va video fiksatorlar, registratorlarni agar kameralarni o'rnatadigan bo'lsak, o'sha tegishli tartibda haydovchilarga jarima qo'llaniladigan bo'lsa, ular bilan bevosita profilaktika ishlarini biz boshlab yuboradigan bo'lsak, bu o'z-o'zidan bu masalalar yechiladi. Bu umuman tramvay masalasi bu keyingi kelgusida bu bor narsa, bu masala buni rivojlantirish bo'yicha albatta tegishli chora-tadbirlar ko'rib boriladi. Keyingi yillarda Sankt-Peterburgda Simetriya firmasi tomonidan, kompaniyasi tomonidan Samarqand shahrini butunlay agglomeratsiyasi qaytadan loyihalar tizimida. Bu loyihalar bizga nima beryapti va kelajakda uni nima kutyapti oldinda? Samarqand shahar jamoat transporti bosh rejasini bu kompaniya tomonidan ishlab chiqilgani birinchi navbatda biz birinchilardan bo'lib bugungi kunda respublikada o'sha bosh rejamiz bo'lganligi uchun yangi yo'nalishlar tarmog'i ishlab chiqilganligi munosabati bilan biz demak yangi avtobuslar xarid qilish imkoniyati hamda ularni o'sha yo'nalishlarga joylashtirish va bosqichma-bosqich brutto shartnomasiga o'tish imkoniyatini bizga berdi. Bu birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda bu hozir bugungi kunda barcha viloyat markazlarida respublika bo'yicha ularni ham demak bosh rejalari ishlab chiqilyapti. Tegishli mutaxassislar, transport universiteti, xorijiy ekspertlar jalb qilingan va hokazo. Bu demak bosh reja albatta bizani bugungi kunda bosh rejamiz bo'yicha demak shaharda tirbandlikni kamaytirish maqsadida yo'nalishlar tarmog'i ishlab chiqilib, oldingisidan demak optimizatsiya qilindi. Ikkinchi navbatda men boya yuqorida aytib o'tdim, bu 35-40%ga bir-birini parallel takrorlanish holati keskin demak kamaydi. Bu holat bo'yicha yangi yo'nalishlar tarmog'i bo'yicha va albatta bu infrastruktura masalalari bu Samarqand shahrida kirishda bu 4-ta asosiy nuqtalarimiz bu Motrit aylanma yo'li, bu yoqda demak Taylog'dan keladigan Chumchuqli hududi Samarqand tumanidan keladigan ohalik o'sha Selskiy va 4-chi o'sha nuqtamiz bu Hazoradan ya'ni Charxin tomonidan kiradigan 4 asosiy darvozamiz mavjud. Bilamiz o'sha tumanlardan har ertalab kirib kelishda bu kuzatiladi juda katta tirbandlik. O'sha tirbandliklarni kamaytirish uchun ham biz o'sha 4-ta nuqtada bugungi kunda avtostansiya qilish, ya'ni transportni peresadichni uzil deydi. O'sha nuqtalarini avtoturargohlarni tashkil qilishga, demak,
loyiha, smeta, hujjatlar ishlab chiqilgan. Bugungi kunda ularni kelishib, lot orqali ularni demak qurish bo'yicha e'lonlar, tender savdolari berilishi demak kutilyapti. Adashmasam bu Motritda bugungi kunda ushbu berilgan. Bu bo'yicha qurilishlar boshlanadi. Chumchuqli bo'yicha ham 2,5 gektar hudud ajratilgan. Uni ham savdoga chiqarish. Bu tomonda Selskiy krugda, qarshini krugida bu yoqdan tadbirkorni o'zini hududda o'zi rekonstruksiya qilib zamonaviy avtostansiya quryapti. Va bu tomondan charxidan kelishda hali uni suvli yer bo'lganligi uchun uni demak tegishli tashkilotlar bilan kelishi jarayonlari bo'lyapti. Bu o'sha shahar atrofidan keladigan jamoat transporti, avtobus, Damas, taksilarimiz o'sha hududgacha keladi. Bu yog'ini biz shahar jamoat transporti avtobus bilan yo'nalishlar bilan bog'laymizda va bu bizaga birinchi navbatda o'sha tirbandlikni kamaytirishni va yo'lovchilarga tegishli qulayliklarni yaratish bo'yicha barcha shart-sharoitlar o'sha yerda yaratiladi. O'sha 4 ta nuqta bo'yicha bugungunda ishlar allaqachon boshlab yuborilgan. Xudo xolasa bu yil yakuniga qadar 2 ta 3 tasini demak foydalanishga topshirish ham ko'zda tutilgan. Va eng asosiy masalamiz Samarqandda bir zamonaviy avtovokzal qurilyapti. Bu Cho'pon ota massivida qariyb 4 gektar yer maydoni bu SXFA Camping MCJ tomonidan 50 milliardlik loyiha hisoblanadi. Bu juda katta proyekt. Bu bo'yicha ham viloyat hokimligi tegishli mutasaddi tashkilotlar bilan doimiy muntazam, demak, o'sha yerda qurilish ishlari va ularni kelgusida jamoat transporti qulayliklarini yaratish masalasi bo'yicha ham nimalar olib borilyapti. Shu nuqtai nazardan ham bugungi kunda o'sha avtovokzalga Buxoro, Toshkent, Qarshi tomonidan keladigan yo'lovchi oqimini o'sha avtovokzal orqali hamda avtobuslarga kirib chiqish qulayligini yaratish bo'yicha ham tegishli tashkilotlar bilan uni loyihasi ishlab chiqilyapti. O'sha loyihani tez kunlarda shu tasdiqlangandan keyin o'sha bo'yicha bu avtovokzalimizdan ham xudo xolasa shu 1-sentyabr mustaqillikka qadar demak qurib foydalanishga topshirish ko'zda tutilgan. Samarqand avtovokzalini biz xabga aylantirishimiz kerak. Xab degani bu endi butun hamma o'sha jamoat transporti, shaharlararo, xalqaro yo'nalishlar o'sha avtovokzal orqali harakatlanishi va u bo'yicha barcha infrastruktura, chora-tadbirlar, qulayliklar yaratish bo'yicha demak amaliy ishlar olib borilyapti. Yo'lovchilardan juda ko'p eshitamiz, ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p aytilyapti. Mana shu avtobus haydaydigan haydovchilarning qo'polliklari, ularning tartibsiz kiyinishlari, doim yo'l-yo'lakay telefonda gaplashib ketishlari, belgilangan yo'nalishda o'sha soat 6 dan keyin asosan ishchilar uyiga qaytayotgan paytida avtobuslar yo'qolib qoladi, hamma taksidan foydalanishga to'g'ri kelyapti. Bu masala qanday hal etiladi? Bu bizani ancha yildan beri qiynab keladigan, nafaqat Samarqandni, butun respublika bo'yicha bu masala bor. Shu nuqtai nazardan ham o'sha yuqorida aytib o'tilgandek, bu to'shartnomaga bizani bosqichma-bosqich o'tyapmiz. Pul reja umuman qo'yish amaliyotdan voz kechiladi-da, ular faqat bosib o'tilgan masofa va sifat mezonlariga qarab tashuvchi tadbirkorga demak har oy yakuni bilan u bilan hisob-kitob qilinadi. Ular umuman pul bilan ishi bo'lmaydi. Ular aytilgan vaqt, aytilgan masofani aytilgan joyda bo'lish kerak. Shu uchun avtomatlar dispetcherlik xizmati bevosita kuzatib boriladi va har bir o'sha intervalni buzdimi yoki ertalab kech chiqdi, kechqurun barvaqt kirgan bo'lsa, o'shanini fiksatsiya qilib doimiy boradi. U unga narushenie yoziladi va oxirida demak hisob-kitob davrida o'sha har bir qilingan o'sha huquq buzarligi bo'yicha demak unga moliyaviy jarima albatta qo'llaniladi. Sababi endi oldin qo'pol bo'lsam biza tadbirkorlarga iltimos qilgan bo'lsak, bu nuqtaga avtobus qo'yishar deydigan bo'lsa, endi bu tizim bevosita bu narsadan voz kechilib, ya'ni talab qo'yilgan, o'sha talab asosida yurish kerak. Boyagi u yoqda shaharda 5:30-6 dan boshlanadi ish grafigi. 9, 10 magistral yo'nalishlarimiz 11 gacha yuradigan o'sha yo'nalishlarimiz ham bor. Va aytilgan vaqtgacha o'sha grafik bo'yicha ular yurishga majbur. Sababi kech qolsa yoki qanaqadir 10 ta avtobus chiqadigan joyga 9 ta yoki 8 ta chiqaradigan bo'lsa, u ham unga nisbatan demak belgilangan tartibda chora ko'riladi, jarimalar qo'llaniladi va shu nuqtai nazardan endi tadbirkor bundan manfaatdor bo'lib, o'sha aytilgan u summani demak o'sha jamg'armadan olish kerak bo'ladi. Endi bu barcha say harakatini faqat sifatli transport xizmat ko'rsatishiga qaratiladi. Haydovchini har bir demak o'sha huquq buzarligi, uni muomalasi, avtotransportni demak texnik sozligi, uni tozaliklariga ham alohida demak baho beriladi. Bu bo'yicha yo'lovchilar tashishni nazorat va monitoring qilish guruhlari tashkil etiladi. Ushbu guruhlarning ham asosiy vazifasi
O'sha bevosita yo'lovchi tashni doimiy kuzatib borish, naqd pul yig'imini shaffofligini ta'minlash, ularni o'z vaqtida to'lanishini, ularni tozaligi, haydovchini muomala madaniyatini, avtobusni belgilan vaqtda harakatlanishi, o'zini sxemasiga qarab harakatlanyaptimi yoki sxemadan chiqib ketdi holatlari hammasini kuzatadi va ularga tegishli chora ko'riladi. Va yana bitta narsa, bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 144-chi va 145-chi moddalardan alohida ko'rsatilgan, ya'ni 144-chi modda. Agar demak yo'lovchi chipta olmasa, unga nisbatan jarima qo'llaniladi. 145-chi modda, agar haydovchi yo'lovchiga chipta sotmasa, haydovchiga nisbatan demak javobgarlik masalasi ko'riladi. Ushbu narsalar ham demak o'sha tegishli ishchi guruhlar tomonidan amalga oshiriladi. Jamoat transporti soat mexanizmida ishlash kerak va haydovchi yo'lovchilar bilan xush muomalada bo'lish kerak. Yo'lovchilar ham o'zini majburiyat va huquqini bilish kerak birinchi navbatda. Jamoat transporti hammaniki. Jamoat transportiga munosabat bir xil bo'lish kerak. Ya'ni uni asrab avaylashimiz kerak. U ommaviy mulk hisoblanadi. O'sha ommaviy mulk bo'lgandan keyin uni demak asrab avaylash bu hammamizni demak majburiyatimiz va jamoatchilikdan men kutib qolaman shu. Nima kamu kamchiliklar bo'lsa, uni tezkorlikda yetkazib, uni demak biz transport boshqarmasi va mutasaddi tashkilotlar uni bartaraf etib, kelgusida shu kamchiliklarni takrorlanmasligi holatlarini demak oldini olishimiz kerak bo'ladi.